bunaqa taomni aniq tayyorlab ko'rmagansiz shunaqa ham o'zini suvlari bilan сочный bo'lib juda judayam mazali bo'lgan kotletlarni tayyorlaymiz qora nonni yoki oq nonni sutga buktirib qo'yamiz qiymamizga maydalangan chesnok piyoz va qora non priprava tuzlarimizni solib yaxshilab aralashtiramiz boshqa idishga tuxumlarni chaqdim va ustidan sut tuz pripravalarni qo'shib yana aralashtirdim va oxirida ko'k piyozni to'g'rab solbordim bir chekkaga olib qo'yamiz asosiy ishimiz piyolalarimizga saryog'ni yaxshilab surtib chiqamiz va qiymamizni olib tayyorlab qo'ygan xuddi videoda ko'rsatilgandek qilib tekislaymiz birinchi qavatiga sirni qirg'ichdan chiqardim ikkinchisiga pomidor uchinchisiga tuxumli massamiz va qizdirilmagan duxovkada qirq daqiqa pishirib olamiz man endi garnirdan foydalandim tanxona vermishellardan saryog' va yog'ni tovaga solib garnirni qizartirib yuvilgan guruchni solib yaxshilab qaynatib oldim tuzlarini solib qaynab chiqib suvi kamaygach qopqog'ini yopib yigirma daqiqaga pishirib olamiz shunaqa guruchlari dona dona bo'lib pishib chiqadi albatta tayyorlab ko'ring bu orada duxovkada ovqatimiz ham tayyor bo'ldi qaranglar qanaqa сочный va mazali bo'ladi layk bosishni unutmang